bismillahi rohmanir rohiym i moi rh sunanlari sharhida davom etyapmiz bugun o'ttizinchi 20. avgust ikki ming yigirmanchi yil o'ttiz to'qqizinchi bobga yetgan ekanmiz ro'za kitobi davom etyapti babu siyamil ashr o'n kun ro'zasi o'n kun deganda zulhijja oyini o'n kuni nazarda tutilinadi faj surasidagi valyain ashr o'n kechaga qasam deyilganda ham bir tafsirda şu, shuni o'sha zulhijjani o'n kechasi tavsir qilingan xullas shu mana qurbon hayitigacha bo'lgan kechalar o'n kecha ana shu kunlar ro'za tutilinadi endi bu asli o'n kun ro'za tutilmaydi chunki o'ninchisi zul hijjani o'zi hayit bo'ladi to'qqiz kun ro'za tutilnadi arafa oxiri endi taqlibiy deyiladi ya'ni o'n kun deb nomlab nomlagan asli to'qqiz kun ya'ni bir ming yetti yuz yigirma yettinchi hadis ibn abbos roziyallohu anhudan رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام يعني yani العشرة قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء هيتبر أمل برر الله كير مانش كندا عمل شرك في يعني أنا شجرها جان أم عمل odamlar hattoki jihod hammi olloh yo'lida ya rasululloh deyishdi işte. rasululloh olloh yo'lidagi jihod ham dedilar iloh bir kishi nafsiyu moli bilan chiqib jangga hech vaqosiz qaytsa yoki yani qaytmasa shayid bo'lib ketadi molini ham yo'qotib ana shuni amaligina shu kunlarda qilingan amaldan ustun bo'ladi deganlar endi hozir biz ro'za haqida gapirayotgan masalada buni keltirayotganliklari dalilki umuman olganda zul hijjani o'n kunida har qanday amal shunday kuchli bo'larekan endi ro'za ham batariqa bataria boshqa kunlardagidan afzal bo'ladida shu kunlarda mana shu uchun ham ulamolar mana shu hadisda aslida umum bo'lsa ham lekin ro'zaga ham dalil deyishadi chunki ro'za ham amal solihdanda balki eng afzal amal soliqdan ya'ni bir ming yetti yuz yigirma sakkizinchi hadis abu roziyalohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytila يعني القراءة حديث ما من أيام الدنيا أحا... أيام أحب إلى الله سبحانه أن يتعبد له فيها من أيام العشر وإن سيام يوم فيها ليعدل سيام سنة وليلة فيها بليلة القدر برار دنيا كنلار دي كنلار الله عز وجل سبحانه وتعالى معنى شو كنلار دي إبادة قلنسي شالك سيك لقماز أم كنشالك دي جلد va bu kunlarda bir kun ro'za tutish bir yil ro'zaga teng keladi ya'ni shu kunlar ichida bir kun borki uni ro'zasini tutsangiz bir yilga teng keladi mana arafa kuni nafaqat bir yil kelasiyu o'tgan yilgi gunohlariga kafforat bo'ldiyu va unda bir kecha borki laytul qadrga teng keladi deyilgan endi bu ham ehtimol shu arafa kechasi yoki o'sha qurbon hayitga o'tar kechasi bo'lishligi mumkin Hadis, anh, sallam, umpun, Çünkü, ki, bir ming yetti yuzi yigirma to'qqizinchi hadis osha roziyallohu anhu aytadiar menraululloh sollallohu alayhi vassallamni o'n kun ro'zasini hech tutganlarini ko'rmaganman deganlar shuning uchun ham aytiladiki ro'za rasululloh tutganlar degan rivoyatlar rostdan ham mana bu yerda hozir yo'q endi lekin solih amal bor shu solih amal jihatidan ro'za tutiladi endi osha onamiz ko'rmadim deganliklarida de, osha onamiz ko'rmaganliklari tutmadi deganini ham bildirmaydi chunki aytamiz doimo biz osha onamiz nechi kunda bir ko'radilar rasulullohn to'qqiz kunda bir ko'radilar to'g'rimi ha ikki kun u kishi navbat bo'lsa sakkiz kunda bir ko'radilar mana endi sakkiz kunda o'zi ehtimol o'tib ham ketgan bo'lishi mumkin uni ko'pi o'sha ashura o'n kunlik ro'zani ya'ni shuning uchun ham oysha onamiz ko'rmadi degani ha rasululloh ro'za tutmaganlar hech kim ko'rmagan degani emas boshqa ko'rganlar bor rivoyat qilganlar bor lekin mana shu yerda oshonamizni ilm rivoyat qilishdagi odoblarini tushunasiz rasululloh ro'za tutmaganlar mi demayaptilar qarang men ko'rmaganman deyaptilar ana shu narsani biz mana doim aytamiz ilmi toliblar ana shu odobni o'rganish kerak bir nafaqat tolib har qanday musulmon hozir ba'zi musulmonlarga oyat aytib turasiz hadis aytib turasiz unaqa gap yo'q deb turadi qo'rqmay bezray qo'rqmaydimi odam axir bo'lsachi men bilmagan bo'lsamchi men inkor qilib yulib hozir kofir bo'lib qolamanku axir o'ylamaydi yo'q unaqa gap yo'q debveradi oddiy qilib oyat aytib turasiz hadis aytib turasiz ana shung uchun bir odam men bilishimcha deb gapirish kerak men bilishimcha bunaqa hadis eshitmaganman masalan men ko'rmaganman bunaqa rivoyatni ana shunaqa gapirilinadi yo'q deb borib xuddiki butun hamma narsani o'qib tashlaganday qilib gapirilmaydi qirqinchi bob xullas o'n kun ro'zasi bor sunnat osha onamiz ko'rmagan bo'lsalar ham sunnat bukun'asi xususan arafa kuni bor uni ichida o'sha eng katta sunnat ikki yillik gunohlarga kafforat mana shug uchun am keyingi qirqinchi bobda arafa kuni ro'zasini keltirilyapti bir ming yetti yuz o'ttizinchi hadis abu qotada aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam vassallam arafa kunining ro'zasini men ollohga umid qilamanki o'tgan gunohlar avvalgi yilgi gunohlarga ham va kelasi yilgi gunohlarga ham kaforat bo'lishligini deganlar endi kelasi yilgi gunohlar bu nima degani endi kelasi yil gunoh qilishlikni o'zi reja qilib qo'yaverishi kerakmi endi hali o'zi avvalasi gunoh qilmaslik kerak emasmi shunday lekin gunoh qilmayman deyolmaysiz hech qachon baribir shundan o'zi bilasizki mana qarang odamzod gunoh qilmay iloji yo'q odam gunoh qiladi bo'lmasam nimaga kafolat bo'lyapti mana kelasi yilgi gunohga ham deb qo'yila gunoh qiling degani emas bu lekin qilmayman deganingiz bilan qilib qo'yasiz baribir ana o'shanga kaforat bo'ladi shu kelasi yilgi gunohga ham va o'tgan yilgi gunohga ham endi yani, savol nima uchun masalan man muharramni ro'zasi ashura ro'zasi bir yillik gunohlarga kaforat deyilgan ammo arafa ro'zasi ikki yillik gunohga kaforat deyilyapti nima farqi bor bularni chunki arafa kunida fazilat ko'proq muharramnikidan muharram masalan haram oyi to'g'ri ollohni oyi shahrulloh deyiladi fazilatli kun muso alayhissalomga olloh najot bergan kun bani isroilga va lekin arafa kunida boshqa fazilatlar ham bor masalan joy muborakligi va zamon muborakligi ikkita fazilat bor arafani makoni ham muborak zamoni ham muborak lekin man muso alayhissalom firavndan qutulgan joy muborak emasku to'g'rimi daryodan dengizdan kesib o'tgan joy muborakmi endi o'sha yerda borib mana hojilar turami o'sha yerda ha desa osha yerda o'lgan deb unaqa muborak joy emas emasu zamon muborak faqat makon muborak emas ya'ni ammo arafada bo'lsa makon ham muborak zamon ham muborak ana shu uchun ikki yillik gunohlarga kafforat bu ammo muharram bo'lsa bir yillik gunohlarga kafforat yana boshqa uni illatlari ham bor nima bo'lganda ham arafa xullas afzalroq ashurodan bir ming yetti yuz o'ttiz birinchi hadis rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar man arafata amamahu va badahu kim arafaning ro'zasini tutsa ui avvalgi yili va undan keyingi yili mag'firat qilinadi albatta bunda ham tamih berib o'tish kerak boshqa rivoyatlardagi kelganidek kabair kaboirlardan chetlanilganda zino qilib yurib odam o'ldirib yurib o'g'irilik qilib yurib endi mana kafolat kutadi bir kun o'zi tutib deyilmaydi sa'iralarga kafolat bo'ladi bu sa'irangiz nima edi sa'iragiz degani masalan birovga nisbatan gina qilib qo'ydiz ko'nglingizda bir yoki bir nomahramga qarab qo'ydigiz masalan ana shular sag'ira bo'ladi yoki so'kinib qo'ydigiz og'zidan bir fahsh gap bilan ana shunaqa o'xshagan narsalar sagiralar deyiladi bular anbu kabiraga xos tavba qilish kerak ya'ni bir ming yetti yuz o'ttiz ikkinchi hadis hikrimadan keladi men abu hurrarani oldiga kirdim uyda o'tirgandi abu hurrara undan arafaning ro'zasi haqida so'radim arafatda tutish mumkinmi arafani ro'zasini makonida ya'ni hojilar shunda abuhurrra aytdilarki rasululloh sallallohu alayhi vasallam arafatda turib arafani tutishlikdan qaytarganlar chunki u yerda zamon muborakligi yetadi e, Ma makon uz makon muboraklik yetadi sizga zamon ham muborak lekin ro'za bilan uni mashg'ul qilishingiz shart emas u yerda sizga boshqa ibodat bor duo qilasiz zikr qilasiz arafa kunida tinmay ya'ni arafada makkada ammo tashqaridagilar bo'lsa ular arafada turib tinmay duo qilib zikr qilmaydi shuning uchun ular ro'za tutishligi sunnat makon mukofotiga erishmagani uchun hech bo'lmaganda zamon mukofotiga erishadi ular ya'ni arafani ro'zasini tutib xullas hojilar tutmaydi tü arfani ro'zasini hojilar tutmaydi qirq birinchi bob babu siyami yavmi ashuro ashura kunining ro'zasi mana hozirgi ro'zamiz muharram oyining o'ninchi ro'zasi bir ming yetti yuz o'ttiz uchinchi hadis oysha roziyallohu anhu aytadilar rasululloh sollalohualayhi vassallam ashura kunini tutardilar va uning ro'zasiga buyurardilar biz buni işte, o'sha mana atoif marif kitobida to'liq sharhlaganmiz qanday kelib chiqqan o'zi bu kun ashuro kuni va qanaqa tutish kayfiyatlari hammasini sha kitobda sharhlaganmiz bir ming yetti yuz o'ttiz to'rtinchi hadis ibn abbos roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam madinaga keldilar yahudiylar ro'za tutayotgan holda topdilar ularni shunda bu nima ro'za dedilar aytishdiki bu kunda olloh muso alayhissalomga najot bergan va fir'avnni olloh g'arq qilgan kun shuning uchun ollohga shukur motammas husayn o'lganligiga roziyallohu anhu bu shukur kuni bu ya'ni firavn o'lganiga mana shu kunda shukur qilib muso alayhissalom ro'za tutganlar endi savol tug'iladi shunaqa qilib sunnat qilib olish mumkinmi masalan bechora turkman xalqi mana boshidan ketmayapti bir kim edi bir ismi ham g'alati bir podshohi bechoralarn mana turkman xalqini ustidan ketmayapti shu o'lsa ro'za tutsak bo'ladimi endi alhamdulillah o'ldi shu deb tojikistondi mana imom ali o'lsa osha ro'za tutsak bo'ladimi endi mana shunaqa qilib to'ut o'ldi alhamdulillah deb shukrona qilib buni sunnat qilib bo'lmaydi buni u o'sha payg'ambarlar endi allohga shukrona qilib chiqargan ro'zani biz unaqa qilib sunnat qilib chiqar olmaymiz mayli bayram qilish mumkin bir bayram qilaylik yurib ichaylik b o'ldian shu deb bayram qilishni yomon joyi yo'q yoki masalan bir sadaqa qilib allohga shukrona qilishdi yoki shukur sajdasi qilib qo'yishlikni mana ali roziyallohu anhu haligi havorijlar o'ldirilganda ularni rasulullohni bashoratidek chiqqanini ko'rib qo'lida bittasini o'zimtasi bo'lganu ayolni ko'kragiga o'xshagan qo'lida o'zimtasi bo'lgan bittasi rasululloh bashorat berganda shuni hadisda shuni aytganlarda o'shani ko'rib qolganlarida havorijlar o'liklarni ichida işte. alhamdulillah noto'g'ri o'ldirmabmiz to'g'ri haqiqiy havorijlarni o'ldiribmiz deb allohga shukrona qilib sajda qilganlar musolamatul kazzob o'ldirilgani kelganda xabari abubakr roziyallohu anhu ollohga shukrona qilib sajda qilganlar unga o'xshab hozir bir tog'ut o'lsa shukrona qilib bir ibodatlar qilishlikni zarari yo'q lekin endi ro'za tutinglar deb buyurolmaymiz deyapmiz mayli o'ziz tutsangiz tutvboring alhamdulillah ana yani shu o'lsin men bir ro'za tutib palon so'm sadaqa qilaman olloh uchun deb inson bir niyat qilib qo'ysa ham zarari yo'q u narsani xullas mana shu muso alayhissalom allohga shukrona tarzida shu muharramni ro'zasini tutganlar o'ninchisini ya'ni shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki nahnu ahak ahak bi vasalam minkum musoga ergashishga sizlardan ko'ra biz haqlimiz deb turib ro'zasini tutganlar rasululloh ya'ni yahudiylardan ko'ra biz haqlimizda muso alayhisaloni sunnatiga ergashishlikka chunki allo quroni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga buyurgan yani o'shalar olloh hidoyat qilgan zotlar payg'ambarlar shularni hidoyatidan ergashing degan shuning uchun rasululloh biz haqliymiz musoga ergashishga deganlar mana shundan islomni haq dinligini bilasiz aslida boshqa biror din vakili musulmonlarni bir ibodatiga yoki ularni bir payg'ambarini bir ishiga ergashyaptimi hech qachon lekin musulmonlar yahudni payg'ambari deb ergashmayman ennga degani yo'q yahudni payg'ambari emas u bizni payg'ambarimiz u kishi ham o'shalarni sunnatiga ergashishga buyurilganmiz balki dovud alayhissalom ro'zasini eng afzal ro'za deyilgan yahudiylar eng katta payg'ambarlardan davud alayhissalom biz dovud u yahudiylarni payg'ambari deb u kishiga ergashmay yurmaymiz balki u kishini ro'zasini eng afzal o'za dedik u kishini qiyomini eng afzal qiyom dedik insof adolat dini ekanini mana shundan ko'rasiz islomni hattoki bugungi kundagi islom deb davo qilgan toifalar ichida ham shuni bilib oling kim haqqoniy islomga eng yaqin jamoat ekanligini yoki shaxs ekanligini bilmoqchi bo'lsangiz ana shu xususiyatni izlang undan haqiqatni kimdan bo'lsa ham olib o'shanga ergashgan bo'lsa ana shu islom haqiqiy islomdagi odam masalan biz im ta rahlloh fatvolarini olsak u kishiga ergashsak bu degani abu hanifa rohimullohni so'kamiz ku u kishini fatvolariga ham ergashamiz-ku. to'g'rimi lekin bu abu hanifa rohullohga mutassif bo'lganlarning ahvolini qarang bu vahobiylarning inasi deb gapiradi razolatini bilmaydi-da bularni zalolatini bilmaydi-da, qilgan bu bilmaydi-da deb gapiradi yahudiycha e'tiqoddagi yo'nalishdagi odamlar mana shular islom hech qachon mana shu narsaga buyurmaydi sen bittaga yopishib olda boshqani yomonla deb xullas biz musoga ergashishga sizlardan ko'ra haqlimiz deganlarda ana shu gapni hozirgi kunda mana shu mutasib hanafiylarga aytishingiz ham mumkin abu hanifa rahmatullohga ergashadigan aslida bizmiz sizlar emas abu hanifa rahimatulloh sarom mullalikdan bari bo'lib o'lib ketgan qamalib saroy mulla bo'lmayman deb qozi bo'lmayman deb ya'ni xulofolar yani zamonida hozir bo'lmayman deb qamalib qamoqdan o'lib ketgan shu qamalganligi sababdan abu hanifa hanioh umuman davlat ichida ishlamagan haqiqatparvar odam bo'lgan dalil kimda bo'lsa o'shanga ergashadigan odam bo'lgan u kishiga ergashishga biz haqlimiz bulardan aslida o'zini abu hanifaga muxlis sanaydi rahmaullohga xuddiki yahudiylar o'zlaricha o'zlarini muso alayhissalomga atbos sanaganiga o'xshaydi bu muso alayhissalom ulardan bariylar abu hanifa rahlloh ham bulardan bariylar saroy mullalardan bunaqani ana shunday qilib rasululloh mana o'sha ashurani ro'zasini tutganlar uni ro'zasini tutishga buyurganlar ham o'zi aslida aytilingan ramazon ro'zasi farz bo'lishidan avval farz ro'za ashura ro'zasi bo'lgan ramazon tushgandan keyin mansub qilingan farzligi deyilgan sunnatga tushgan mansubligi deganda yo'qolib ketmagan farzlikdan sunnatga tushgan ya'ni bir ming yetti yuz o'ttiz beshinchi hadis muhammad ibn sofiy aytadilar bizga rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar ashura haqida minkum ahadun toialya ashura kuni aytganlarda ashura kunida birortalaring bugun ovqat yeb qo'ydimi deganlar shunda biz aytdikki bizdan kimlardir ovqat yeb qo'ydi kimlardir yegani yo'q ovqat dedik shunda atim, dedilar qolgan kuninglarni tamomiy qilib qo'yaveringlar dedilar ya'ni kim ovqat yemagan bo'lsa ovqat yegan bo'lsa ham hattoki ovqat yegan bo'lsa ham ovqat yemagan bo'lsa ham shu kunni endi davomini it, ettirib qo'yinglar deganlar ovqat yemaganlar tushunarli ularni ro'zasi komil ro'za bo'lib ketadi ovqat yeganlarniki bo'lsa ular bilmagani uchun uzr bo'ladi ularga ovqat yeb qo'ygan bo'lsa ham yoki shu kunni hurmatidan ovqat yemaslik kerak bo'ladi ro'zaga o'tmasa de ham shu darajada takidlik ekanda demak muharramni ro'zasi mana ovqat yeb qo'ygan bo'lsa ham birov e men bugun yeb bu qo'ygundimda deb keyin yuravermaslik kerak yeb hech bo'lmaganda endi shu kunni hurmati uchun shu eshitgan kuningizdan boshlab eshitgan soatingizdan boshlab kechqurungacha ovqat yemang ya'ni fatimmu baqia yaikum shu kunlaringni qolganini to'ldirib qo'yinglar dedilar kim sizlardan ovqat yegan bo'lsa ham ovqat yemagan bo'lsa ham va qishloq ahliga odam jo'natinglar ular ham qolgan kunlarini tamomiy qilib qo'ysin deganlar qishloq ahlidan murod ya'ni madina makka uni atrofidagi joylar ya'ni ro'z degani aruz ya'ni chekka deganda as chekka joylar ya'ni chekka joylarga ham jo'natinglar deganlar hammaga e'lon berish kerak xullas mana ashuroligi uni ro'zasini tutish kerakligini hatto ovqat yeb qo'yganlar bo'lsa ham davom ettirib qo'yish kerakligini hammaga e'lon berish kerak bir ming yetti yuz o'ttiz oltinchi hadis ibn abos raziyalohu anhu aytadilar rasululloh sallallohu alayhi vasallam agar kelasi yilga ham qolsam to'qqizinchi kunni ham tutaman deganlar ya'ni yahudlarga xilof qilish uchun yahudlar ha bizga ergashyapti şey deb xursand bo'lib ketganda o'zlaricha ularga biz sizlarga ergashib qilmayapmiz uni muso alayhissalomga ergashib qilyapmiz sizlarga ergashmayotganimizni e, tasdig'i bo'lsin deb to'qqizda ham tutaman deganlar kelasi yilga qolsam lekin kelasi yilga qolmay vafot etganlar lekin rasululloh aytib qo'yganliklari dalilki to'qqiz bilan o'n tutilishi kerak yahudlarga xilof bo'lish uchun ba'zi rivoyatlarda endi bu yerda hozir keltirmabdilar shekilli yavman badahu deyilgan yoki o'nni okay. yani, va undan keyingi bir kunni yani, shuning uchun ham buni uch xil kayfiyatini aytishadi ulamolar birinchisi ashuroni o'zini tutish o'ninchisini ikkinchisi to'qqiz o'nni tutish uchinchisi o'n o'n birni tutish o'n o'n birni tutish ba'zilar to'rtinchisini ham qo'shgan to'qqiz o'n o'n birni ham tutish i keltirganlar shu narsani shunday qilsa ham bo'ladi ba'zilar buni sahiy emas deydi amal narsasida shuni biloylik biz farzo il amal bobida hamma narsa sahiy bo'lishi shart emas fazoil amal bobida ulamolar yengil qaragan hamma narsa sizga mutovotir hadis bo'lib kelishi shart emas yani, muharram oyi fazilatli nima qilibdi yani, ana shu uchun eng afzal ana shu to'qqiz o'n o'n bir tutish kerak alhamdulillah mana hozir bu yilda qarang ro'za haftasi bo'lib hammasi qator bo'lib qoldi ro'zalar to'qqiz on, o'n o'n bir undan keyin mana ertaga dushanba dushanbani ro'zasi undan keyin oq kunlar kirib kelyapti muharram oyini o'n uch o'n to'rt o'n beshi yani, buyog'i mana payshamba ro'zasiga ki, ulanib ketadi yani, o'zi bir hafta ro'za ulanib ketdi bir ming yetti yuz o'ttiz yettinchi hadis shunda bizning kitobimizda 1736 ming hadis ikki marta kelib qolibdi shunda mana yuqoridagi 1736 ming yetti davomida yana bir so'z bor ekan abu ali aytadilar ahmad ibn Yunus rivoyat qilgan ibn abu zaybdan shunda abu zayb aytgan yani ekanki mahofata an anyafutahu ashura." nega 9 ni qo'shib tutamiz deganlar shuni tavvilida aytilgan ekanki ashuro o'tib ketib qolishi xavfi borligi uchun ko'ryapsizmi <laughs> ya'ni oyni ko'rishda bir kun adashgan bo'linishi mumkinku ana shu uchun to'qqiz o'n tutish kerak va to'qqiz o'n o'n bir ham tutavering ana shunda umuman adashmaysiz inshaalloh uch kunni bittasi bo'lib chiqadida aniq oy bir kun u yoqqa adashgan bo'lsa ham bir kun bu yoqqa adashgan bo'lsangiz ham aniq uch kundi bittasi bo'lib chiqadi mana hozir saudiyada shanba uh, kuni ashuro deyapti yana bir joyda qarasangiz juma kuni ashura deyapti bir joyda qarasangiz yakshanba kuni ashura deb yotibdi oy ko'rish har xilda ya'ni ana shu uchun to'qqiz o'n o'n bir tuting inshaalloh ko'ribsizki hammasini tutgan bo'lib chiqasiz ya'ni ashura o'tib ketmaydi sizdan xuddiki laylatul qadrda ham shunaqa degandikku biz odamlar ha yigirma yettinchi kechasida hadislar kelib olgan ana shu yigirma yettinchi kechasi laylatul qadr deb oladi ha to'g'ri yigirma yettinchi kechasida ko'p hadislar keldi o'sha yigirma yettini topishdade gap qaydan bilasiz yigirma sakkizinchi kunda o'tirgandirsiz ehtimol yigirma yetti deb o'ylab undaham biz o'sha la kitobida shahlagandik keyin oxirgi yetti kunlikda deyilgan oxirgi yetti kunlikni ham o'lchashda ulamolar har xil o'lchagan oxirgi yetti kunlik u oxiridan yetti kun hisoblaymizmi yoki shu oxiridan yetti kun hisoblasak yigirma uch bo'lib chiqadi avvaldan yetti kun hisoblaymizmi oxirgi o'n kunlikni unda yigima yeti bo'lib chiqadi ho'p keyin o'sha avvaldan hisoblaylik yetti kunni oxiridan hisoblaylik o'zi yigirma uchda o'tiribmizmi rostdan yigirma to'rtmiyo u yigirma ikkimiyo uni ham bilib bo'lmaydi ana shung uchun tog'yu juftini hammasini qoyim qilish kerak oxirgi o'n kunlikni mana bu yerda ham shunga o'xshayapti demoqchiman muharramni o'zi o'ninchisi qaysiligi oy ixtilofli bo'lib qolgandan keyin to'qqizga qo'shib buyurilyapti bir ming yetti yuz o'ttiz yettinchi hadis abdulloh umar roziyallohu anhun rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldilarida ashura kuni zikr qilindi shunda rasululloh sollalloh alayhi vasallam aytdilarki johiliyat ahli ham tutardi buni deganlar hattoki mana makkada kofirlar ham tutgan ekanda kim sizlardan shuni tutmoqchi bo'lsa tutaversin kim xohlamasa tutmasin deganlar endi bu keyinchalik aytilngan deyilgan avvalda buyruq qilingandi keyinchalik ramazon farz bo'lgandan keyin endi kim xohlasa tutaversin kim xohlasa shart emas deyilgan yani. lekin bu yerda bir ishkal chiqadi bir bunday ktobda sharlaganmiz ishora qilib biz yuqorida aytdik rasululloh madinaga kelganlarida ki yahudiylar ro'za tutayotganini topdilar deyildi endi yuqoridagi bir ming yetti yuz o'ttiz oltinchi hadisda esa kelasi yilga qolsam to'qqizinchisini ham tutaman dedilarda kelasi yilga qolmay vafot etdilar deyilyapti ma'lumki rasululloh madinaga kelgan yilini vafot etmaganlarku o'n bir yil yashadilarku madinaga kelib to'g'rimi qanday jamlaymiz yani de, Bir bu narsani bitta rivoyatda madinaga kelsalar yahudiylar tutayotganini ko'rdi deyilyapti ikkinchi rivoyatda to'qqizinchisini ham qo'shib tutamiz kelasi yil kelsa dedilarda lekin kelasi yil vafot etdilar deyilyapti juda mushkul buni jamlash i o'sha raabkitobida jamlab berganlar bued hozir xulosa qilib aytadigan bo'lsak madinaga kelganlarida topdilar deganidan madinaga kelgan zahoti ko'rib qoldilar degani chiqmaydi madinaga kelib yurdilar keyin o'sha oxirlarida umrlarini oxirida ko'rib qoldilar degandek bo'linadi yoki madinaga kelganlarni topdilarda ro'zasiga buyurdilar keyin umrlarini oxirida yahudiylar o'shanaqa gapi chiqqandan keyin endi kelasi yil kelsa endi to'qqizni ham qo'shib tutamiz deganlarda lekin kelasi yil kelmay etib qolganlar bir mng yett yuz o'ttiz sakkizinchi hadis abu qotadr roziyallohuanhu aytailar rasullh salllohu layhivsllamaytlar ashuro kunining ro'zasini men ollohdan umid qilamanki avvalgi yilning gunohiga kafolat bo'ladi deganlar muharram oyi hijriy yilni birinchi kuni hisoblansa demak o'sha hijriy yilga o'tgan hijriy yilga gunohlaringizga kafolat bo'ladi bu ho'p va bu dushanba va payshanba ro'zalari ajib muharram oyidan zi dushanba payshanbaga ulaborgan ekanlar haqiqatdan hozir ulanib ham ketyapti mana dushanba payshanbaga bir ming yetti yuz o'ttiz to'qqizinchi hadis robiya ibl g'oz aytadilar u kishi oysha roziyallohu anhudan so'radilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ro'zalari haqida shunda aytdilarki osh onamiz rasululloh dushanba va payshanba kunlar ro'zasini taharriy qilardilar taharriy qilardilar degani shuni istab tutardilar degani izlab tutardilar men ba'zilarda eshitdim hozir kimdir o'sha payshanba kuni ro'zasini tutish zaif deganimish bu umuman bo'lmagan gap bu hech qayerda unaqa gap yo'q payshanba kuni ro'zasini tutish zaif degan gap birga kelgan o'zi sahih hadis dushanba payshanba birga kelgan unda amallar ko'tariladi deyilngan hech qanaqangi zaif degan odam yo'q edi meni bilishimcha payshanba kuni ro'zasini tutishlikni ya'ni, yani. doim tutganlar rasululloh taharriy degani ana yani shu istab işte yurardi bugun kun nima deb so'rab sure yurardilar yani deganida dushanba desa tutardilar payshanba desa tutardilar bir ming yetti yuz qirqinchi hadis abu hura roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam dushanba va payshanba kunlarini ro'zasini tutardilar rasulullohga aytildiki siz dushanba va payshanba kunlarini ro'zasini tutyapsiz Yani, nima uchun aynan shuni tanlayapsiz deyinganda shunda aytganlarki chunki dushanba va payshanba kunida olloh u kunlarda har bir musulmonni mag'firat qiladi illo bir birovini hajr qilib yurganlargina ularni qo'yib qo'yinglar to kelishib olguncha deyiladi allohga amallar ko'tariladida haftalik amallar o'shanda e, hammani gunohlari kechirib yuboriladi mo'minlarniki ya'ni sag'iralar albatta bir hafta bo'lgani uchun kechirib yuboriladi jumadan jumagacha cümle ham gunohlarga kafforat deyilnganku shunda hammani kechirib yuborar ekan illo bir birini hajr qilib arazlashib yurgan ikkita musulmonniki kechirilmaydi to ular kelishib olguncha qo'yib qo'yinglar deyiladi yani. demak amal kerak odam savob kerak odam gunoh kechirilishni istagan odam birinchi bo'lib shuning uchun ham harakat qiladi ana shunda o'rtani isloh qilishga ha o'zi men bilan aloqani uzib yuribdi menga nima deb yurmaydi oxiratdan qo'rqadimi rasululloh hadisda de aytganlarkum degan yaxshisi birinchi bo'lib salom alikni boshlaydigani deganlar o'shanda demak gunohi kechirilishini istagan birinchi bo'lib qadam qo'yadi dushanba payshanba kelmasdan turib ho'p endi savol bu narsani ro'zaga nima dahli bor chunki o'sha kunda mana dushanba payshanba kunlarida kechiriladi deyilyaptiku hammani gunohlari ho'p to'g'ri mayli lekin ro'za tutishga nima ahamiyati bor uni odam demak ana shu dalilki ollohni fazli bo'lib turganda ham o'sha fazilatga arzigulik bo'lib turishi kerak bir amal qilib misol uchun bir odam sovg'a bermoqchi bir guruh o'quvchilariga o'shanda hammasi bo'yni cho'zib o'tiradiyu menga bersin deb o'zini ko'rsatadi ya'ni fazilatga ilashib olish uchun ham odam o'zini ko'rsatish kerak bir fazilatini ko'rsatish kerak ana shu ma'no bor bu yerda olloh kechirayotgan bo'lsa ham dushanba payshanba kunlari lekin o'sha kechirimga ilashib olish uchun o'zini ko'rsatish kerak odam bir fazilatini karomatini ko'rsatish kerak o'sha karomatni ko'rsatish ro'za tutish bilan bo'lar ekan mana dushanba payshanba kunlarida ya'ni ho'p keyingi bob babu siyami ashhuril hurum harom oyining ro'zalari haqida harom oylari to'rtta oyatda kelgandek o'n ikki oyni ichidan minha arbaatun hurum degan lor to'rttasi harom oyi rajab zulqada zulhijja muharram oylari shularda oylarda ro'za tutishlik targ'ib qilingan o tutuşlik, bu bobda aslida hadislar uzun ekan sharhlashga muhtoj shu yerda to'xtaymiz inshaalloh keyingi darsda shundan davom ettiramiz allohu alam